Buyuk bobokalonimiz Amir Temurning noyob xislatlari nafaqat o'sha davrning mahalliy tarixchilari, balki dunyo mutaxassislarining ham katta qiziqishi va tadqiqotlariga sabab bo'lgan. Xususan Yevropa olimlari o'z asarlarida uning muhim fazilatlariga alohida to'xtalib o'tganlar. Nemis olimi Schlosser o'zining Jahon tarixi asarida jahongir uzoq sharqda qonunshunos bo'lish bilan birga o'zida taktik va strategik bilimlarni ifodaladi deb yozsa, atoqli nemis olimi va tarixshunosi Weber Temur sarkardalik, davlatni boshqarish va qonunchilik sohasida buyuk talant ega edi deb ta'riflaydi. Sohibqiron tavalludining 686 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan ilmiy hamda ma'rifiy tadbirlarda uning serqirra hayot yo'li va faoliyatiga yana bir bor nazar solindi. Sohibqiron Amir Temurning 686 yilligi Qashqadaryoda ham keng nishonlanmoqda. Qutlug' sano munosabati bilan turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, ilmiy amaliy anjumanlar bo'lib o'tmoqda. Buyuk sarkardaga beshik bo'lgan Shahrisabz esa jahongirning qudratiga mos ravishda ulug'vor qiyofa kasb etgan. Amir Temur xiyoboni mehmonlar, ziyoratchilar, keng jamoatchilik vakillari qalbi faxr va iftixorga to'la yoshlar bilan gavjum bo'ldi. Tadbirda benazir zotning insoniyat taraqqiyotiga qo'shgan hissasi, davlat arbobi, donishmand siyosatchi va inson sifatidagi fazilatlari, ulkan bunyodkorlik ishlari yana bir bor e'tirof etildi. Bizani ham eng quvontiradigan narsa, biz ham o'sha kishining avlodlari bo'lganimiz, shu yurtda tug'ilib o'sganimiz. Bugungi kunda yoshlarimizga Temur bobomizning Temur tuzuklari asari, undan tashqari qo'lyozmalari va qilgan ishlari haqida bir qancha ma'lumotlar berib kelinmoqda. Amir Temur avlodligimdan har doim faxrlanib yashayman. Ulug' bobokalonimizga hurmat va ehtirom ramzi sifatida Amir Temur haykali poyiga gulchambarlar qo'yildi. Keng maydonda qor to'kib turgan Amir Temur haykali va dunyo ahlining hayratiga sazovor bo'lgan bu ulug' zotning ulug'vor ishlari, barpo etgan mahobatli imoratlari yig'ilganlar qalbiga g'urur baxsh etdi. Oqsaroy o'sha davrda davlat qarorgohining kirish joyida yozilgan. Adolat davlatning asosi, rahbarlarning dastur amali bo'lishi kerak deb yozilgan. Mana shuni o'zi Amir Temur davlatchiligida adolat tamoyili birinchi darajada ekanligini ko'rsatib beruvchi yorqin arxeologik epigrafik manba bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa adolat davlatni asosi bo'lishi kerak degan so'z bir qancha joyda yozilgan. Yo Amir Temurning uzugini o'zini olib qarang. Rostur usti kuch adolatda deb yozilgan. Mana shularning o'zi hammasi renessans qilib kelgan. Temurbeklar maktabida o'tkazilgan Amir Temur buyuk davlat asoschisi va bunyodkori mavzuidagi ilmiy amaliy seminarda yana bir bor ulug' sohibqironning ibratli hayotiga nazar tashlandi. Uning adolatli siyosati, noyob insoniy fazilatlari tilga olindi. Inson ruhiyatining chuqur bilimdoni, tadbirkor sarkarda, keng qamrovli tafakkur sohibi, adolat, ilm-fan, ma'rifat va madaniyat homiysi sifatidagi ulug'vor ishlari yoshlarning tasavvur va taassurotlarini yanada boyitishi bilan birga faxr iftixor tuyg'ularini uyg'otdi. Shu kuni tarixchi yozuvchi Mumin Azizovning Oqsaroynoma kitobining taqdimoti ham bo'lib o'tdi.